bismillahi rohmanir rohimva barakatuh imom ahmad muslaflarda keltirilgan <laughs> oyaila musfyon aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vassallam bizlarni yettita narsani qilishlikdan qaytarganlar <laughs> va men ham sizlarga ana shu narsalarni yetkazaman va shu narsalardan qaytaraman deb qaytarilgan yettita narsadan bittasi tabarruj tabarrujni aytgan tabarruj nima endi darsimiz davomida tabarruj deb ketamiz tushunib olaveringlar nimaligini tabarruj ayol kishi ko'chaga avratlarni yopmasdan yasan tusan qilib chiqishligi tabarruj deyiladi shuning uchun alloh taolo johiliyat davridagi yasan tusan kabi yasan tusan qilmanglar johiliyatdagi tabarrujda nima aytilar ekan yani ana shu oyatni sharhida keladi johillar arablar makka mushriklari ayollari taqinchoqlarini qulog'iga bo'yniga taqib boshidan ro'mol solib ro'molini jag'idan chegmas ekan yani ana shu bo'ynlari avratlari va taqinchoqlari ko'rinishligi uchun ro'molni tashar ekanda oldini bog'lamaganligi uchun shu narsani tabarruj deyishar ekan johiliyat davrida boshida ro'moli bor jag'idan chegmaganligi uchun tabarruj bu avratini yopmaslikda qilinyapti endi hozirgi kunda umuman ro'mol o'ramayotganlar haqida gapirmasak ham bo'laveradi u davrdagi johillikdan ko'ra ularni tabarrujidan ko'ra hozirgi tabarruj qattiqroq bo'lib ketyapti olloh saqlasin alloh taolo qur'onda ushbu oyatlarda siz bilan bizga shunday deydi ular qachon biron buzuq ish qilsalar ota bobolarimizni shunday holda topganmiz buni bizga Alloh buyurgan deydilar ayting ey muhammad alayhis solom, Alloh hech qachon bunday buzuq ishlarga buyurmaydi Alloh sha'niga o'zingiz bilmaydigan narsalarni aytaverasizlar va sunnatga xilof bo'ladigan bo'lsa oyatga hadisga teskari bo'lib turgan paytda ota bobomizni qilgan mana shu ishini to'g'ri emas deb aytishimiz kerak bo'ladi bu oyat nima haqida nozil bo'lgan johiliyat davrida kabatullohni mana mushrik arablar ibrohim alayhisolamning shariatidan qolgan hajni qilishar edi. Arafatda turishar edi minoda turishar edi mushrik bo'lsa ham haj amallarini ba'zi rukunlarini qilishar edi. kabani tawaf qilishlikda Quraysh shunday bir hukm chiqargan kabani tawaf qilishlik faqat Qurayshdan olingan kiyim bilan bo'ladi chunki tashqaridan kelgan arablar aroblar o'zlarini kiyimi bilan kelar ekan sizlar deyishadi qurash kiygan kiyiminglar bilan gunohlarni qilgansizlar bu nopok kiyimlaringlar bilan tavof qilishlik mumkin emas faqat qurashdan olgan kiyim bilan tavof qilasizlar kimi puli bo'lsa qurashdan kiyim olib yangi kiyim bilan tavof qilar edi endi kimi kiyim olishlikka mablag'i bo'lmasa yalang'och tavof qilardi erkak ayollar bu kavbani yalang'och tavof qilishlik abu bakar siddiq roziyallohu anhu hijratni to'qqizinchi yilida haj qilgani ketayotganda tovba surasidagi oyatlar bilan kavbani tavob qilishlik yalang'och tavob qilishlik umuman mushriklarni haramga yaqinlashtirishlik man qilindi shuning uchun ayollar tavob qilganlarida ko'proq tunda tavob qilishar edi kiyimi yo'qligidan yalang'och bo'lganligidan bizga mana shu ishni ota bobolarimizdan qolganligi uchun amal qilamiz ya'ni bu ishlarni ota bobomiz qilib kelgan Bizen, kare, biz ham ularga ergashamiz undan tashqari olloh bizga shu ishni buyurgan deganda olloh javob berib aytyaptiki muhammad alayhisalom ayting olloh bunaqa faxshga hech qachon buyurmaydi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam imom buxoriy va muslim sahihlarda keltirgan hadisda shunday deydilar har bir odamga dedi rasululloh alloh taolo har bir odam bolasiga zinodan bir ulush yozgan shu zinoda qiladi albatta Zina al-ayni an-nazar. ko'zning zinosi qarashlik nazar qilishlik zina al-lisani Tilning zinosi gapirishlik. nafsu tatamanna tashtahi aw Nafs xohlab kusab turadi zinoda lekin farz shu narsani tasdiqlaydi zino qilishlik bilan ko'z zinosini ham til zinosini ham yoki bekor qiladi o'zini zinodan tiyishlikni ko'z zinosi til zinosi quloq zinosi qo'l zinosi bor bular lekin inson zinodan o'zini saqlar ekan ularni hammasini bekor qilgani ma'lum bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keltirilgan hadis fatboda keltirilgan bu hadis diqqat qilamiz upaelik atir upa, upa sotadigan odamlar bo'lsa yoki olib berayotgan odamlar bo'lsa ayollariga qaysi bir ayol o'zini xushbo'ylab atir sepib hidini xushbo'y qilib bir qavmni oldidan o'tib ular hidlashlik uchun oldidan o'tar ekan bu ayol zinokorei atir upani eri uchun qilishi kerak ayol kishi ko'chaga chiqayotganda sepmasdan chiqib ketishligi kerak chunki bir nomahram erkakni oldidan o'tar ekan hidlab orom oldim hididan pag'ambarimiz sallohu alayhi vasallam zinokor deyapti shu ayolni ajib bizda uyida chachmaydi chiroyli kiyimini zebi ziynatini taqib kuyovini ishdan kelishini bir bayramda deb kutib olmaydi aksincha ko'chaga chiqib ketakanda haligi narsalarni kiyadi yoki haligi narsalarni ustiga sepadi tabarruj tabarruj nima edi avratlarni ochib yasan tusan qilib ko'chaga chiqishlik Tabarruj insonlarning hayotida musulmonlarning hayotida faxshni ko'payishiga zinoni fosh bo'lishliga sabab bo'ladigan ishlar ya'ni mana shu qilinayotgan kichkinada ko'rinayotgan ish o'zi kichkina emas bu zinoga olib boradimi oqibatida demak boshlanishi ham kichkina emas bu narsa. oxiri oh, katta halokatga olib borganligi sababli avratlarni yopiq turishligini alloh Allah taolo xohladi avratlarni ochilishligini shayton xohladi Alloh Allah taolo Allah odam alayhisolamni jannatga kiritar ekan aniq aniq aytdi ey odam bu iblis seni <wai> dushmaning mana ayoling jannat sizlarga xohlagancha yashaylar faqat bitta daraxtga yaqinlashmanglar daraxt bitta man qilingan dushman bitta bas odam bilan havo undan yeyishlari bilan avratlari ochilib qoldi va o'zlarini jannat yaproqlari bilan to'sa boshladilar odam parvardigorga osiy bo'lib yo'ldan ozdilar boshqa oyatda alloh taolo aytadi bas aldov bilan ularni tuban holatga tushirib qo'ydi o'sha daraxtdan totib ko'rishlari bilanoq avratlari ochilib qoldi va o'zlarini jannat yaproqlari bilan to'sa boshladilar e'tibor bering odam alayhissalom mevani yegan paytda yemasidan turib avratlari yopiq edi alloh Allah, taolo o'zi bilgan libosni kiyindirib qo'ygan edi endi man qilingan narsani yedi avratlari ochilib qolgandan keyin jannatdagi daraxtlarning yaproqlari bilan avrotlarini to'sa boshladi Biroq o'rgatdim odam alayhissalomga uyat bo'ladi dedimi yo'q nimaga to'siyapti? insonni fitratida tabiatida qonida tomirida de, hayo degan narsa bor hamma insonni mana shu hayo nasiyatni qilaverishlik bilan qilaverishlik bilan umuman ko'tarilib ketadi insoniylikdan chiqib ketadi bo'lmasam odam alayhissalomni birov uyat qilgani yo'q avratinni to'slagani yo'q demak insonni tag tomirida zamirida fitratida hayo bo'ladi yani, endi qaysi bir inson tabiatidagi shu hayotni yo'q qilar ekan insoniylikdan chiqib ketibdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam quyidagi hadisda shunday marhamat qiladilar imom ahmad sahirlarida keltirilgan <Solay> satın, la ya'ni rasululloh aytyaptilar uch kishi haqida so'ramay qo'yaveringlar ya'ni halok bo'lgan ular mendan so'ramanglar jamoatdan ajrab jamoatni tark qilib tar imomiga osiy bo'lgan va mana shu holatda o'lib ketgan kishi jamoatga qo'shilmaydi imomiga boshlig'iga itoat qilmaydi mana shunday jamoatdan ajragan holda osiyaa o'tib ketgan kishi haqida mendan so'ramanglar deyapti rasululloh mahallaga qo'shilmaydi masjidga chiqmaydi hech kim bilan aloqa qilmaydi o'zi o'zicha yashaydi to'g'ri qiladi dedi bir xillr hech kim bilan ishi yo'q xotticham noto'g'ri uxo'jayinini ruxsatsiz chiqib ketgan qochib ketgan qul yoki cho'r agar shu holatda o'lib ketsa bu ham halok bo'lganlardan bu haqida so'ramanglar deydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham Bir ayol eri dunyo hojatlarini hammasini qondirib qo'yib ehtiyojlarini qilib qo'yib safarga ketgan bo'lsa yoki g'oyib bo'lgan bo'lsa ko'chaga chiqishlikka hech qanaqa ehtiyoji bo'lmasdan turib tabarruj qilgan holatda ko'chaga chiqqan ayol ham halok bo'lgan mendan u haqida so'ramanglar deydi unini yog'ini go'shtini yemoq ichmog'ini ko'chaga chiqadigan ehtiyojini hammasini qondirib qo'yib ketgan erkak kishi lekin shunday bo'lsa ham ko'chaga tabarruj qilgan holatda chiqadigan ayol halok bo'lgan mendan so'ramanglar deydi qancha qancha akalarimiz tijorat bola chaqa tirikchilik maqsadida safarlarga ketgan bo'lsa shularni uyda qolgan ayollari mana shu hadisdan xabardor bo'lib qo'yishligi kerak hojatmi behojatmi ko'chaga chiqubormaslik kerak inson o'zi biladi qachon chiqishlik zarur <laughs> qachon chiqmaslik zarur <laughs> vanifi deyapti alloh taolo uyinglarda mustahkam o'tiringlar <laughs> chiqyuomanglar <laughs> deyapti tabarruj alloh taoloning la'natiga olib boradigan ishlarda chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam la'natlangan ikki toifani aytganda kasiyatun ariyat kiyimli yalang'och ayollar deb aytgan kiyimli yalang'och ayollar deganda aytdikki ustida de kiyimi bor lekin turq tarovatidan yalang'ochdan bittaroq yo bu kiyimni nafisligi uchun yalang'och deyilyapti badani ko'rinib turibdi yoki torligi uchun o'tgan jumada biz bunaqa kalta kiygan tor kiyganlar emas hijob deb kiyayotgan opalarimizni kiyimini gapirdik hijob ki, deyayotgan kiyimi uzundir qalindir lekin torligidan hijob deyilmaydi u tushunaylik akalar savdogar akalar o'sha kiyimlarni olib kelayotgan akalar qaraylik nimani olib kelyapmiz biz savdogarlar nimani olib kelsak odamlar kiyaveradi odamlar ajoyib bo'ladi moda deb qo'ysaz yangi narsa desachi umuman kulgili narsalarni kiyib yurishibdi. ha desa manashun hamma kiyyaptida shundayi musulmon odamning o'lchovi bor ramkasi bor u o'tish kerak o'bo'lgan chizig'i bor o'g'il bolalarni ham ahvolini ko'ring ba'zilar. nafaqat ayollarni kiyimi tor, erkaklarni ham kiyi kiyimi tora ketyapti ruku qilsang hayo qilasan orqasida turgan kiyimilarni qaranglar namozxon odam namoziga munosib bo'ladigan kiyim kiyish kerak ukalar u chiroyli bo'lsanglar moda bo'lsanglar olib kiyish kerak emas musulmonmiz biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar "Abghazun nasi ila Allohi 3 ta odamga alloh taolo qattiq g'azab qiladi alloh eng g'azablanadigan kishilar uchta birinchisi mulhidun fil harom haromda turib masjidda haramda turib xudosiz bo'lgan odam ollohni qattiq g'azabiga qoladi ikkinchisiislomda turib musulmon bo'lib turib johiliyatni sunnatlarini bo'lishini xohlaydi mana shu kishiga ham alloh taoloning g'azabi qattiq bo'ladi islomni tanigandan keyin musulmon bo'lgandan keyin haq bilan botilni ajratgandan keyin johiliyat davridagi narsani ko'ngli kusaydigan bo'lsa o'zi asli e, iymonni halovatini kim topadi deganda de? uchta shartni de aytgan payg'ambarimiz johiliyatga qaytishlikni xuddi o'tga qaytishlikni yomon ko'rgandek eslab hijolat olib ketadi u orzu qilish emas uchinchisi bir kishini qonini nohaqdan to'kinishini xohlayotgan kishi bunga ham alloh taoloning qattiq g'azabi bo'ladi mana shuncha hujjat dalildan keyin ham tabarruk qilib ko'chaga chiqishlik aqlli mo'minaning ishimi mana shuncha hujjatlarni og'ir hadislarni eshitib turib ham ayollarini mana shunday holatga ko'chaga chiqarib yuborishlik aqlli erkakni ishimi moshinada o'tib ketayotgan bo'lsa qars etadi bo'ldi ketdingiz. ayol qanaqa yuribdi ko'chada peshonda o'qidingizmi? shomda o'qidingizmi? onangizni duosini oluvdingizmi alam qilib qoladi akalar ukalar biz bu majlisda o'tirganlarni u ayollarni tabarruj qilib ko'chaga chiqaradi deb o'ylamaymiz chunki ollohni zikrini eshitayotgan odam ollohdan qo'rqadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan quyidagi hadisni o'qiymiz imom ahmad mustatlarda keltirgan sahih hadis fi bayti zavciha, hatakat baynaha qaysi bir ayol erini uyidan boshqa bir uyda kiyimlarini qo'ysa olloh bi o'zini o'rtasidagi pardani yirtibdi mana shu hadisni sharhlagan muhaddislar aytishadiki avratini o'zini eridan boshqa nomahram erkaklarni oldida ochgan ayol alloh bilan o'zini o'rtasidagi pardani yirtibdi degan avratni bilasizlar biz endi de niqob demaylik yengilrog'ini aytaylik mana shu yuzi bilan kaftini aytaylik shundan boshqa a'zosini nomahram erkalarga ko'rsatgan ayol Alloh bilan o'zini o'rtasiga pardani yirtibdi deyapti ollohni rahmi <Sessizlik> <Sessizlik> Nima musibat yetsa boshingizga deyapti Alloh. O'zingizlarni qo'linglar bilan qilgan ish tufayli yetadi baraka yo'q bo'lsa uyda uyda shirinlik yo'q bo'lsa oilada kelishmovchiliklar ko'p bo'layotgan bo'lsa qaraylikda bari kimdan iqtisobni yomonligidan emas mana shunday oyatlarni mana shunday bir og'ir hadislarni eshitgandan keyin ham mo'min ayol o'zini tabarrujga chiqishlikka tabarruj bilan ko'chaga chiqishlikka yo'l beradimi har bitta erkakka alloh taolomo'min erkaklarga ey mo'minlar sizlar o'zlaringizni va ahli oilalaringizni o'tini odamlar va toshlar bo'lgan dozoqdan saqlang. Ki u dozoq ustida qattiq dil qattiq qo'l farishtalar turadi. Alloh buyurgandan buyurgan ishga ular osiy bo'lishmaydi erkaklarni ishi erkaklarni ishi erkaklarni ishi kiyimingizni yuvib qo'ymasa aytgan ishingizni qilib qo'ymasa malomat qilasiz-ku. Allohning hukmini bajarmayotgan bo'lsa tabarruj qilib chiqib ketib erini dayus bo'lishiga sabab bo'layotgan ish qilsa indamay yani, qo'yaverai endi qo'ynd hozir o'sha qo'ylarni ham o'qiymiz nima sababdan o'ramaydi nima sababdan ayollar xohlamaydi sabablarni ham o'qiymiz hozir qizlarni kelinlarni ayollarni shar'iy hijobni kiymasligi avratlarini yopmasligiga bir qancha sabablarni bahonalarni ko'rsatishadi shulardan bittasi hijobni o'rashlikka o'zi ko'pham qoniqmasligi zararmi endi deydi issiqda desa ikkita savol beriladi bu ayolga siz o'zi hijobdan qanoatlanmas ekansiz islomdan qanoatlanasizmi islomni din deb qabul qilganmisiz deyiladi agar ha desa bir javob yo'q desa boshqa javob yo'q desa bu ayolga hijob haqida gapirilmaydi bu ayolga kalima keltirishlik haqida gapiriladi chunki islomdan qanoatlanmayman hijob menga kerak emas yoki hijob bolishi mumkin emas deydigan bo'lsa olloh saqlasin dindan chiqib qoladi matin toza bo'lsa bo'ldida nima endi desa aytamizki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ayollarini qalbi albatta pokiza bo'lgan shularga Alloh taolo avratinglarni yopinglar deb aytgan agar yo'q men islomdan qanoatlanaman men musulmonman deb turib hijob bo'rinayotgan bo'lsa aytamizki quyidagi oyatni eshitmaganmisiz Alloh va uning payg'ambari bir ishni hukm qilgan buyurgan vaqtida biror mo'mina va mo'min uchun which... ollohning hukmini qo'shib o'z ishlaridan ixtiyor qilishlik joiz emasdir olloh va rasullo bitta narsani mumkin degandan keyin mo'min odamda ixtiyor qolmaydi faqat bajarish kerak manau narsa mumkin emas deb buyurdimi tamom gap qolmasligi kerak endi to'g'riyu deyaptimi de demak mana shu oyatga ochiq isyon bo'lyapti bu birinchi bahonasi bahonalardan yana bittasi men o'ray deyman xohlaymanu onam unamayapti erim unamayapti akam unamayapti otam unamayapti bunday opa singillarga javob shuki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la to'ata li makhluqin fi al-xoliq. xoliqqa osiy bo'ladigan ishlarda makhluqqa itoat qilinmaydi degan hadisni aytamiz ota onamizga yaxshi muomalada bo'lishligimizni shariat buyurgan bizga va in bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma agar ular ya'ni ota ona seni o'zing bilmagan narsalarni menga sherik qilishlikka zo'rlasalar gunoh qilishlikka zo'rlasalar ularga itoat etma ota onaga faqatgina gunoh ishni qil desa itoat qilinmaydi boshqa o'rinda ota ona boshiga qo'yiladi inson yana bir bahonasi men hijob o'rasam shu issiqqa chidamayman nafasim qaytib ketadi havo ololmay qolaman issiq bo'lib ketadi desa alloh taoloni la tanfiru fil qul naru harro degan oyatni o'qiymiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratni to'qqizinchi yilida tabukka sahobalarni g'azotga chaqirganida nihoyatd issiq payt bo'lgan rum degan mamlakat bilan jang qilishlik kerak masofa juda uzoq issiq payt shunda muxoliflar payg'ambarimizni hukmiga javob bermaganlar aytishdiki bu issiqda urushga chiqmanglar ayting muhammad alayhissalom agar ular anglay olsalar jahannam otashi yana ham issiqroq dunyodagi oftogni issig'iga chidamasa shunaqa sabri yo'q bo'lsa jahannam o'tiga sabri yetarmikan mana shu opa singillarimizni biz ularni kamoli yaxshi ko'rganligimizdan muslima mo'mini bo'lganligidan jahannamdan qutulsin jannatga kirsin degan yaxshilikni sog'inganligimizdan aytamiz yana ba'zilar hijob o'ramaysizmi deb aytsa men dedi qilsam bir qilaman dedi. keyin tashlamayman bir xil odamlarga o'xshab o'raganimdan keyin tashashlikdan qo'rqaman dedi. ya'ni o'zini shunday bir azmi qaror egasi ekanligini bildirib olib borib falonchilrga o'shab bir o'rab bir tashamayman men o'rsam shart bo'yapman o'shaning uchun hozir o'ramaapman bu ham bitta bahona yana ba'zilar aytadi ro'mol o'rasang hozir har xil nom bilan nomlashyapti palonchilardan ekan po'kinchilar o'zi odamlarni rozi qilishlikda maqsad qilgan odam hech qachon maqsadiga yetmaydi Irzoi nasi g'oyatun la tudro. kechqachan odam rozi bo'lmaydi odam odamni rozi bo'lmaydi endi siz o'sha hijobni o'ramaslik bilan rozi qilaman deyotgan bo'lsangiz o'ramasangiz ham yoqmaydi o'rasangiz ham yoqmaydi shuing uchun shuning uchun ham shariatimiz bitta allohni rozi qil deydi qolgani keyingi o'rindagi narsa allohni rozi qilsangiz odamlar ham alloh taolo o'zini nima qo'yadi o'rayman deydi bir xli yana bitta bahonalardan jinday yoshing kattaysiz eshitib qolamiz yoshsan yosh, hali deydi o'ynab qol deydi yurib qol deydi eshitamiz kattalardan ehtimol onalardan ehtimol otalardan chiqadi shu narsa deydi. o'lgaydi majbur qilmaydi. hali yosh o'ynab o'ynayopsin ozgina